Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida o'tkazilgan navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsida tashkiliy boshqarma yuridik ta'minlash bo'limi xodimlari tomonidan shaxsiy tarkib e'tiboriga O'zbekiston Respublikasining 2023-yil 7-iyul kungi O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'i to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonunning maqsadi, asosiy vazifalari va mazmun mohiyati tushuntirib o'tildi. Qonunga ko'ra davlat bayrog'i doimiy ravishda viloyatlar, tumanlar va shaharlar hokimlarining binolarida osilgan holda turishligi, shuningdek, O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'iga nisbatan hurmatni ta'minlagan holda undan ushbu moddaning 1-qismida ko'rsatilmagan obyektlarda, shuningdek, umummilliy bayramlarda, sport musobaqalarida, ommaviy jismoniy tarbiya tadbirlarida, madaniy va o'zga ommaviy tadbirlarda, rasmiy xalqaro tadbirlarda tantanali tadbirlarda, oilaviy bayramlarda, xotira sanalarini nishonlashda, jamiyat va davlat arboblarining, harbiy xizmatchilarning dafn marosimlarida hamda boshqa hollarda, shu jumladan yog'och dastani ishlatmasdan foydalanilishi mumkinligi ko'rsatilgan. Davlat bayrog'idan O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ining tasviri tushirilgan belgilardan ishlab chiqarilayotgan yoki realizatsiya qilinayotgan tovarlarni o'tkazish uchun tijorat maqsadlarida foydalanish mumkin emas. Bundan O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'iga nisbatan hurmatni ta'minlagan holda uning tasviri tushirilgan belgilardan ustki kiyim boshni bezatish yoki O'zbekiston Respublikasiga tegishlilikni belgilash maqsadida foydalanish mustasno. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'idan va uning tasviri tushirilgan belgilardan yirtilgan ifloslangan, teshilgan, rangi o'chgan holda va boshqa noma'qul tarzda foydalanishga O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'idan biror bir narsa uchun ustki yopimish sifatida foydalanishga O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'ini stollarga, o'rindiqlarga, stullarga to'shashga yoki uning tasvirini tushirishga va undan qoplama sifatida foydalanishga shuningdek uni o'tiriladigan boshqa joylarga yoki oyoq ostiga to'shashga yoki uning tasvirini tushirishga O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'idan kiyim bosh, dastro'mol yoki ko'rpa to'shak sifatida shuningdek buyumlarni saqlash va tashish uchun foydalanishga O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ining tasviri tushirilgan belgilarni poyabzalga, dastro'molga, ko'rpa to'shakka, ichki kiyimga, sochiqlarga, qutularga bir marta foydalanish va tashlab yuborish uchun mo'ljallangan buyumlarga bosib chiqarishga yoki uning tasvirini boshqa tarzda tushirishga O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'idan va uning tasviri tushirilgan belgilardan odob-axloq qoidalari va jamiyatda yurish-turish qoidalariga zid ravishda yoxud ularni tahqirlash hisoblanadigan boshqa tarzda foydalanishga yo'l qo'yilmaydi.